Mana xonani qaranglar. Assalomu alaykum hammaga. Kulasizlar, kulasizlar. Xo'sh. Mana tushib keldik. Bu yoqda лежак. Tabiatni qaranglar, tabiatni. Просто супер. Вообще zo'r. Вообще. Xo'sh, qaranglar. Кровать, hech qanaqa xona, hech narsa yo'q. Mana o'ralgan pashshaxona bo'ldi. Tepasi shunda bundoq ko'rsataman. Basseyn tepasi. Hozir sizlarga ko'rsatamiz basseynni. Ha, odam suzib o'tsa ko'rinadi. Lifti bor mana. Lifti ham allambalo. Xo'sh. Vanna tualeti. Birinchi marta ko'rishim bunaqa tualetni mana. Ikkita tualet, vannasi ana. Ko'rasizmi? Bu yoqda shunda yuz yuvadigan, qo'l yuvadigan joy.